assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun biz siz bilan bog'lovchi moddalar fanining o'n yettinchi maruzasi maruzasida gaplashib unda biz siz bilan ko'p komponentli sementlar ularning turlari xossalari ishlatilishi haqida fikr yuritamiz uning uchun biz quyidaicha reja tuzib oldik va mana shu rejaga asoslanib ish ko'ramiz De, bu yerda ko'p komponentli sementlar degan fikr nima bu ko'p komponentli sementlar patlant sement klinkeriga bir yoki bir nechta qo'shimchalar qo'shib tayyorlangan gidravlik bog'lovchilarga aytiladi bu bog'lovchilar hozirgi kechagi kunduzda sement klinkerining qimmatligini hisobga olib tabiiy va sun'iy qo'shimchalar qo'shilgan holda sementlik aktivligini oshirib xossasini yaxshilash uchun mo'ljallangan sementlar sanaladi bu sementlar oxirgi ishlab chiqarilayotgan tarkibdagi sementlar bo'lib ularning oxirgi vakillaridan biri bu o'ta maydalangan sementlar deb yuritiladi yoki bo'lmasam yuqori maydalikdagi sementlar TMC deb yuritiladi bu sementlarga sement klinkeriga yoki bo'lmasam tayyor sementning o'ziga sakson foizgacha qo'shimcha qo'shilib mayda o'ta yuqori maydalikkacha olib boriladigan sementlar kiradi ularga hozircha go'st nimasi ishlanmagan shuning uchun e, ekraningizda ko'rib turgan texnik shart bo'yicha ish olib boriladi va shu asosida yuqori mustahkamlik beradigan ko'p komponentli sementlar tayyorlash imkoni bor hozir kechayu kunduzda buning uchun e, tayyor sementni faqatgina sharli tegirmonda qo'shimchalar bilan qayta maydalash hisobiga amalga oshirilmoqda va o'zining e, yuqori samaradorligini ko'rsatib kelyapti ko'p komponentli sementlarni bugun biz siz bilan jizzax politexnika instituti sharoitida ishlab chiqarilgan turlari haqida fikr yuritamiz bulardan bitta birinchisi ko'p komponentli sementlar vakili bo'lgan sas sementlar asosida tayyorlangan ko'p komponentli sementlar deb o'zbekistonda sanoat chiqindisi bo'lgan fosfo gips asosida sulfa alyumina silikatlar deb nomlangan sementni qo'shish bilan amalga oshiriladi hozir kechayu kunduzda o'zbekistonda Bolib, yani bir necha million tonna fosfa chiqindisi bo'lib u chiqindilarni ishlab chiqarishda ya'ni qurilish materiallari ishlab chiqarishda foydalanish ancha samara beradi masalan hozirgi kechayu kunuzda Almaliqda 235 million tonna atrofida shu mana shu fosfa chiqindisi yotibdi bundan tashqari samarqandda farg'onada bu chiqindilarning zaxirasi ancha ko'payib qoldi shuning uchun mana quyida jadvalda ko'rib turgan tarkibda jizzax ohaktoshi asosida kimyoviy tarkib tanlandi va undan chiqarilgan e, past haroratda bir ming ikki yuz ellik bir ming uch gradus haroratda pishirilgan E, sas klin kiriga klin kirini e, partland sement klin kiriga qo'shib xossalari e, o'rganildi va ularning jizzax viloyati uchun asosiy kerak bo'ladigan turi sulfatga chidamli sementlar ya'ni korroziyaga chidamli sementlar olish ustida ish olib borildi olingan ishlarning natijasi quyidagi jadvalda ko'rinib turibdi etalon sifatida olingan e, partland sement klinkeridan tayyorlangan sementlar o'z o'rnida e, 365 kun yoki bo'lmasam 1 yil muddatda magniy sulfat natriy sulfat tuzlariga solib e, ishlangan paytda ular talab darajasidan yoki bo'lmasam turg'unlik koeffitsiyenti deb yuritiladigan koeffitsiyentdan koeffitsiyentda o'zining sifatsizligini ko'rsatdi ya'ni bir uch besh foizlik tuzli eritmalarda ularning uch yuz oltmish besh kundagi mustahkamligi ellik nol ellik bir nol 0.30-ni ko'rsatdi yok bo'lmasam e, turg'unlik koeffitsiyenti sa sement asosida olingan e, sementlarning mustahkamligi yoki bo'lmasam e, turg'unlik koeffitsiyenti nol to'qson nol to'qson besh va to'qson olti ko'rinishlarida olishdi har xil variantda bu yerda uch e, mingdan ortiq tekshirilgan e, nisbatlardan ya'ni e, variantlardan yani mana shu yuqorida aytganlarimiz eng yuqori ko'rinishni oldi va ularni e, ishlab chiqarishda foydalanish maqsadga muvofiq bo'lib qoldi tekshirish natijalari shuni ko'rsatdiki o'ttiz uch yil o'tgandan keyingi tekshirish etalon nimalari e, sementlarni to'liq buzilib ketishiga va e, mana e, biz olgan namunalarning o'rtachasi aksincha o'zining sifatini kamaytirish emas aksincha ko'paytirib nol to'qson sakkizdan bir yilda bo'lgan 0.98 to'qson bo'lgani o'ttiz uch yildan keyin bir butun yuzda to'qqizni ko'rsatdi bu esa o'ta sementning o'ta korruziyaga chidamligini va pasayishi emas aksincha oshishini ko'rsatdi keyingi jizzax e, politexnika ishlar laboratoriyalarida bajarilayotgan ishlarning keyingi turi bu mahalliy chiqindilar asosida sement xossasini yaxshilash yoki bo'lmasam unga ta'sirini o'rganib chiqish bo'ldi bu ish bilan biz qo'ytosh konining e, peroksinli chiqindisini asos qilib oldik peroksinli chiqindi qo'ytosh e, valfram konining chiqindisi bo'lib uni mm, hozirgi kechagu kunduzdagi chiqindi zaxirasi bir yarim million tonnani tashkil etadi agarda uning biz kimyoviy tarkibiga qaraydigan bo'lsak undagi seleksion miqdori ellik foizni tashkil etib bu sementga qo'shish uchun o'ta optimal variant sanaladi va u bir nechta xil variantda sement klinkeriga qo'shib tekshirib ko'rildi sinov laboratoriya sinov natijalari shuni ko'rsatdiki sementning e, fizik xossalarini yaxshilash bilan birgalikda yuqorida hozirgi mana bu jadvalda biz sementning e, qotishiga ta'sirini qotishini boshlanish va oxiriga ta'sirini ko'rib turibmiz u me'yor darajasidan chiqmagan holda bo'lib o'ta e, sifatli yaxshi ko'rinishni berdi shu bilan birgalikda uning mexanik xossalari mana diagrammada ko'rib turganingizdek qo'shimchasiz yoki bo'lmasam oddiy e, partland sement klinkeridan tayyorlangan sement namunasidan Var. Biz, koşip, var geçe, bir necha barobar mustahkamligi yuqori bo'lganligi ko'rinib turibdi biz sement klinkiriga o'n besh yigirma foiz qo'shib shu sementning mustahkamligini ikki barovargacha oshirishimiz mumkinligini isbotlandi va undan foydalanish maqsadga muvofiq ekanligi fikr yuritildi bu yerda laboratoriya sinovlarida olib borilgan ishlarni agarda biz takomillashtirib ishlab chiqarishga qo'yadigan bo'lsak e, sementni mustahkamligini biz bir necha barobarga oshirishimiz mumkinligi ko'rildi xuddi shu tariqa qolgan e, ko'p komponentli sementlarda ham xuddi shu natijalar ko'riladi va e, ishlab chiqiladi va ulardan foydalanish sanoat darajasigacha olib chiqiladi biz siz bilan e, misol tariqasida mana shu ikkita variantni ko'rgan bo'lsak bundan keyin siz bilan agarda biz e, ilmiy ishlarni rivojlantirib ko'radigan bo'lsak qolgan variantlarda ham ishlashimiz siz bilan mumkin bo'ladi shu bilan biz siz bilan bugungi ma'ruzamizni tugatib keyingi ma'ruzalarda uchrashguncha xayr deb qolamiz e'tiboringiz uchun rahmat yaxshilik kunlarda uchrashguncha xayr